Ana endi o'zingiz bilasiz, mana maktabda diktant yozilgan, daftarlar tarqatilgan, yoz. Hammani bahosi har xil. Qiyomatda ham xuddi shunaqa. Ha, sani bahoying 5 ekan, kir jannatga. Amalimizga qarab sani bahoying 2 ekan, kir jahannamga. Hammani bahosi har xil bo'ladi. Bir zot aytganlar, otasini, onasini yig'latgan bola qiyomatda yig'lab do'zaxga kiradi. Ota-onasini xursand qilgan bola qiyomat kunida kulib jannatga kiradi. Ketda o'tirgan yigitlar tomdan tarasha tushgandek tushib qolmagansiz bu dunyoga. Sizga qonini, jonini, pulini, umrini, asabini, borlig'ini berib, bugun sizni 15, 16, 17, 20, 32 qirg'izdi. Kim? Dadangiz, onangiz. Bugun yoshlarning ota-onasiga bo'lgan munosabati juda ham xunuk. Xunukligi chunki u bolada tarbiya degan narsa chatoq, o'rtoqlari chatoq, muhit chatoq. Va dunyoda eng hurmatga loyiq zot bo'lgan ota-onasini mensimagan bola siz bilan mani bir tinga olmaydi.